O'zbekiston elektron kompyuter sporti federatsiyasi tashkil etilib, yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ularning virtual o'yinlarda mahoratlarini sinash, rag'batlantirish nazarda tutilgan. Tashkilot elektron o'yinlar, kompyuter sporti va kiberfutbolni rivojlantirish hamda respublika hududida turnirlarni tashkil etish bilan shug'ullanadi. Shuningdek, federatsiya ushbu yo'nalishdagi murabbiy va kibersportchilarni tayyorlash bo'yicha ham vakolatli muassasa sifatida belgilab qo'yilgan. Toshkent shahri Mirobod tumanida o'tkazilgan reyd tadbirida kompyuter o'yinlari markazi faoliyat ko'rsatayotgani ma'lum bo'ldi. O'rganilganida maskanda turli yoshdagi mijozlar virtual o'yinlar og'ushida o'tirgani, karantin talablari esa odatdagidek avval boshidan buzilgan. Do'stimning o'yin markazi deya ta'kidlagan fuqaroning so'zlariga ko'ra, ushbu maskanda elektron o'yinlar, kompyuter sporti va kiberfutbol bo'yicha musobaqalarga tayyorgarlik ko'riladi. Shu kibersport bo'yicha trenirovka qilyapti. To'g'ri, endi ko'chadan ham kelgan bolalar bor, anaqami-yo. Prosta o'sha maxsus komissiyaning qarori chiqayotganda hamma narsani hisobga olish kerak-da, tushunasizmi? Xalqning fikri bor. Fikrlaringiz bildirishingiz mumkin. Lekin pandemiya davrida maxsus komissiyaning bayonida yozib qo'yibdi. Taqlangan joylar bor. Spa klub, massaj klub, tungi kafe, internet klub va hokazolarga ayrim cheklashlar qo'yildi. Cheklashlar qo'yildi. O'sha cheklashlarni hali olib tashlamadi. Qachon olib tashlagandan keyin biz bu tadbirkorni bezdi qilmaymiz. Demak, biz o'sha maxsus bayonni ijrosini ta'minlash uchun. Men unga hech qanday e'tirozim yo'q. O'shaning uchun fuqaromizga, tadbirkorimizga bir necha marta tushuntirildi. Hozirda mumkin emas. Qachon ruxsat berilsa, o'shandan keyin faoliyatingizni olib borasiz deyildi. Lekin shunga qaramasdan qonuniy chora ham ko'rildi. Qonuniy chora ko'rilishiga qaramasdan yana faoliyatlar shug'ullanadi. Karantin davrida ushbu markazning faoliyat ko'rsatishi uchun ruxsat berilgani haqida hujjat taqdim etilmadi. Qolaversa, musobaqaga tayyorlanayotganlarning kompyuterlari o'rganilganida sportga aloqasi bo'lmagan jangovar o'yinlar o'ynalayotgani ma'lum bo'ldi. Ushbu maskan mutasaddisiga ham karantin talablariga amal qilmaganlik yuzasidan bayonnoma tuzildi. Uchtepa tumanida olib borilgan reydda ham kompyuter o'yinlari markazi faoliyat ko'rsatayotgani haqida xabar olindi. Markaz joylashgan binoga kirilganida eshiklar oldinroq yopib olingan ekan. Mijozlar yo'q deyilishiga qaramasdan ichkariga kirilganida karantin talablariga zid ravishda o'yin o'ynab o'tirgan 20 dan ziyod yoshlar borligi aniqlandi. Boshqa tirichilik daromad oldi. Ha, yashash qulaylik paytda hozir sizga ishlab ketaveradimi? Yo, tushundimmi? Hozir ham ishlab qolaman. Yo, ishlab qolish uchun oilaviy byudjet kerak. Yo, baribir zarar ketadi. Endi boshqa tomonlar bor, ha? Tomonlar tengsizlik ikkita bor, ammo xotirlamoq. Oilani kelib turish kerak yo'q. Boshqa kishiga hozir ham to'g'ri manzilda turgan. Ushbu maskan mutasaddisiga ham chora ko'rish uchun bayonnoma tuzildi.